بسم الله الرحمن الرحيم. Osmoniylar tarixidagi ilmiy uyg'onish davrini o'rganyapmiz. Bu mavzuni o'rganishdan maqsad Muhammad ibn Abdul Vahhab rahmatulloh bilan Osmoniylar o'rtasidagi hodisalarni to'g'ri tushunish. Shuning uchun avvalroqdan kelishimiz kerak biz. Muhammad ibn Vahhab qayerdan chiqib kelgan aslida? Hozir ko'pchilik aytadi-ku, Muhammad ibn Vahhab yo'q joydan bir Saudiyada chiqib kelib, Najdda Osmoniylarga qarshi chiqib urushdilar bilan deydi. Hozir biz o'rganayotgan Usmoniylar davridagi ilmiy tarix dalolat qilyaptiki, Muhammad ibn Vahhab aslida Istanbuldan chiqqan da'vatchilardan ta'sirlanib kelib chiqqan. Bu Najddan emas. Masalan, aytdik yuqorida o'tgan darsda Istanbuldagi katta bir ulamolardan biri Hanafi olimlardan. Sufi yana. Ammo aqidasi ahli hadis aqidasida bo'lgan Muhiddin Muhammad ibn Bir Ali al-Barkawi rahmahulloh. Bu kishi Ibn Taymiy rahmatullohni yo'nalishida dars bergan. Sulton Muhammad Fotihni madrasalarida da'vat qilgan va keyinchalik o'zidan shogirdlar qoldirib, undan yana shogirdlar chiqib, shu bilan Muhammad ibn Abdul Vahhab kelib chiqadi. Hozir buni silsilasini o'tamiz. Eng birinchisi mana Istanbulda aynan shu sultonlar yonida yurgan Hanafi ulamolardan Ibn Taymiy rahmatulloh yo'nalishidagi, Ibn Qoyyim yo'nalishidagi olimlar kelib chiqqan. Bu Muhammad ibn Vahhabdan avval bo'lyapti. 929 hijriy yillarda va 981 hijriy yillar orasida. Biz bilamiz Muhammad ibn Vahhab yo'nalishi Ibn Taymiy rahmatulloh yo'nalishidan. Mana bu olimni ham Barkaviy rahmatulloh yo'nalishi ham xuddi shunaqa bo'lgan. Mana qancha bidat xurofotlarga kurashdi, ulilarga Qur'on baxshida qilishga, sufilarda raqslariga va qabrlarga g'ulu ketishga. Undan keyin ikkinchi olim chiqdi dedik. Misrlik Hanbali olim Alloma Mar'i ibn Yusuf. Usmoniylar xilofatida yashadi bu ham va Usmoniylarning qancha fazilatlari haqida kitoblar yozdi, o'qidik uni. Fazilatlarini, ya'ni 20 ga yaqin fazilatini sanab chiqdi. U kishi ham aynan shu Muhammad ibn Vahhabdan avval shu kishining yo'nalishida bo'lgan. Usmoniylarni o'zini ana shu diyorda yashagan ulamolardan bu. Endi uchinchisi shu olimlardan Muhammad al-Barkawi Muhiddin Barkawi rahmuhullohdan keyin chiqqan yana bir Hanafi olimlardan Usmoniylarning mintaqasidagi Qozi zoda Muhammad Hanafi 990 hijriy yilda tug'ilgan. 1045 hijriy yilda vafot etgan. Bu kishi yuqorida aytgan imom Barkawi rahmuhullohning da'vatini merosxo'ri. Chunki o'sha Barkawini Fazlulloh degan o'g'li bo'lgan. U ham shu Imom Barkaviydek Ibn Taymiy rahmatulloh yo'nalishida Usmoniylarda da'vat qilgan, dars bergan. Fazlulloh ya'ni. Keyin aytayaptilar, Qustantinoyga kelib 1020 yillarda Fazlulloh otasi Barkaviyni o'rnida mudarris bo'lgan. Keyin o'sha Fazlullohdan mana shu hozir biz o'qiyotgan olim Qozi zoda Muhammad Hanafi rahmatulloh Barkaviy rahmatullohni yo'nalishini o'rgangan o'g'li Fazlullohdan. Keyin bu ham Muhammad Hanafi Qozizoda Sulton Salimni madrasasida Istanbulda ya'ni dars bergan. Ana shu Barkaviy rahmatullohda yo'nalishida uki Ibn Taymiyani yo'nalishi ya'ni. Buni Muhammad ibn Vahhabgina olib chiqmagan mana. Hanafi olimlar, sufi olimlar Istanbulda Ibn Taymiyani yo'nalishidan dars berib chiqqan. Muhammad ibn Vahhabdan avval. 1000 hijriy yillarda bo'lyapti voqealar. Qozizoda Hanafi ham Imom Barkaviy singari Shayxul Islom Ibn Taymiyaning da'vatidan ta'sirlangan edi va Ibn Qoyyimning da'vatidan. Shuning uchun Ibn Taymiy rahmatullohni siyosat kitobi bor. As-siyasatu shar'iyya fi islohir ro'i va ro'iyya degan. Shar'iy siyosatni o'rgatgan Ibn Taymiya. Ana shu kitobni tarjima qilib bergan sultonlarga. Mana shu Qozi zoda Muhammad Hanafi rahmatulloh. Muhammad ibn Vahhab qilmagan mana. Va xuddi shunday uni mana tarjima qilib Tojir Rasoil va Minhajil Vasoil degan kitobga aylantirgan. Keyin Sulton Murod 4-chiga taqdim qilgan davlatni boshqarish uchun siyosat degan. Mana kim Muhammad ibn Vahhab Ibn Taymiyani aqidasini tarqatganiga Muhammad ibn Vahhab faqat undan avval Hanafi sufiy olimlar Istanbulda sulton yonida yurgan olimlar bular. Shuningdek Ibn Qoyyim yana bir kitobi bor. Bidatlar haqida shu xurofotlar haqida yozilgan Ig'osatul Lahfan
min mesaidi şeytan degan kitobi ibn Qayyumni. Shuni ham tarjima qilgan Irshadul uqulul mustaqima ilal usulil qawima bi ibtalil bid'ati saqima deb tarjima qilib shunaqa nom ostida uni ham Sulton Murod 4-chiga topshirgan. Ana shu yuqoridagi olim Muhammad Zoda Hanafi, Qozi Muhammad Zoda Hanafi. Va o'sha Sulton Murod 4-chi Usmoniylar xalifalaridan. Ana shu Qozi Zoda Muhammad Hanafini shu da'vatni davlatga asos qilib olgan. Siyosiy, diniy jihatlardan islohotlar qilgan Sulton Murod 4-chi. Demak, Muhammad Vahob Najdda chiqib, hozirgilar aytgandek Ibn Taymiyaning aqidasini tarqatib, vahobiylikka asos solishdan avval Istanbulda sultonning yonidagi ulamolar o'zi mana o'sha ular aytayotgan vahobiylikka asos solgan. Bitta Ibn Taymiya, bitta Muhammad Vahob emas bu. Faqat Muhammad Vahobni yuzaga chiqib qolgan sababi Muhammad Vahob shu narsa ustida kerak bo'lsa urush qilgan. Saud qirollari bilan birlashib. Ammo mana olimlar bo'lsa urush qilmagan. Balki o'sha Usmoniy sultonlarni yonida turib qilgan shu ishlarini ular faqat ilmiy faoliyat olib borgan. Shu uchun xuddiki yo'q joydan Muhammad Vahob chiqqandek odamlarga tuyuladi. Sulton Murod 4-chi bu Ahmad ibn Muhammad 3-ning o'g'li 1018 hijriy yilda tug'ilgan. Xilofatga 1032 yilda o'tirgan. Va Safaviylar bilan urushgan. Ma'lum siyratni o'tamiz uzunda. Xullas mana o'sha vaqtlarda hali Muhammad Vahob chiqishdan avvalgi zamonlardi bular. Ana shunday qilib sultonning yonida Sulton Murod 4-ning yonida. Yuqoridagi Qozi Zoda Muhammad Hanafi rahmatullohni da'vatlari, ya'ni salaf solih aqidasidagi da'vati butun islom olamiga tarqadi. Shomga tarqadi, Iroqqa, Misrga tarqadi. U kishining atbolari ko'paydi, ansorlari, yo'lining yordamchilari ko'paydi. Keyin Qozi Zoda Muhammad Hanafi Istanbuldagi katta asosiy jomiylarda xutba qilardi. Shuni ta'siridan ham kishining atbosi ko'paydi va bu manhaj Istanbulda ham yoyilgan. Shu bilan mana o'sha sufiylikdagi quburilik masalalariga yoki o'sha zikrlardagi har xil raqs tushib ashula aytib zikr qilish masalalariga kurashlar boshlangan. Ana shu Muhammad 4-chini zamonida yo'q, ya'ni Murod 4-chini ya'ni. Keyin bu kishidan keyin Qozi Zoda Muhammad Hanafiydan keyin yana bir olim chiqdi, xuddi u kishining yo'nalishida. Muhammad al-Ustuvoni al-Hanafi ad-Dimashqiy. Bu kishi ham Hanafi olimlardan. Yuqoridagi Qozi Zodaning yo'nalishidan ta'sirlandi u kishi ham. 1016 hijriy yilda tug'ilgan. 1072 yilda hijriy yilda vafot etgan. O'z asrining imomi zuhdda, ilmda, amr ma'rufda, nahy munkarda katta bir ulamolardan sanaladilar. Hatto aytgan mana odamlarning yuziga shu darajadaligi amr ma'ruf nahy munkarga qattiq bo'lgandan hech qachon kulib qaramagan ekan odamlarning yuziga. Men kimda aytishim mumkin bu narsa Rasululloh siyratiga teskari emasmi? Rasululloh tabassum qilib yurganlar deb. Rasululloh ma'ruf o'rnida tabassum qilib yurganlarda, munkar qilayotgan odamga tabassum qilmaganlar hech qachon. Aksincha yuzlari qizarib, anar toshgandek bo'lib ketardi deyilganki, munkarni ko'rsalar. Hozir bu kishini ham jamiyat ichidagi munkarlarga ana shunaqangi qattiq g'azabi bo'lgan Hanafi haqiqiy aqidada ahli sunna bo'lgan olimlardan edi. Va amr ma'ruf qilib, nahy munkar qilib lazzatlanardi deyilgan. Ya'ni odamlarni ko'cha ko'yda yurib munkarlardan qaytarib. Shu sababdan odamlardan kelayotgan ozorlarga ham chidab lazzatlanardi deydi. Mantiqi, odobi chiroyli olimlardan. U kishi ham avvalda Sulton Fotih Abul Fath Muhammad Xon, ya'ni shu Muhammad Fotihni madrasasida dars berardi. O'sha kishi asos solgan madrasada-da. Lekin keyinchalik fitnachilar u kishini mana shu amr ma'ruf nahy munkaridan bezor bo'lib, u kishini sultonga yomonlab haydab yuborishgan. Sultonni oldidan. Kipr oroliga u kishini haydab yuborishadi. Keyin u yerdan Damashqqa boradi. Va o'sha yerda Damashqni lozim tutib, madrasada Jomiyul Umaviyda dars beradi. Va o'sha yerda ilm tarqatadilar. Bu kishining yo'nalishi ham xuddi yuqorida aytilgandek Ibn Taymiyya rahmatullohi, Ibn Qoyyim rahmatullohi yo'nalishidan ketgan. Bu kishi ham avvalda sultonning yonida katta bir maqomga erishgan edi. Va sulton yoniga vazirda oldida ham
sadr azam deyiladi, raisil uzaro. O'shani yonida eng katta bir yuradigan olimlardan edi. Ahmad Pashsho degani bor edi. O'sha mana shu olim bilan birlashib ko'p islohotlar qilgan Usmonlik sultonida. Keyinchalik lekin haydab yuborishdi yuqorida aytilgan. U kishidan keyin u kishining o'g'li Sheyx Mustafa al-Ustuvoniy, u ham otasini yo'nalishida keldi. Aynan shu Temiyani yo'nalishida ya'ni. Va u ham o'sha Umaviy jomiyida xutba qilardi Damashqda otasidan keyin. Mana shu dalilki, demak, Ibn Taymiyya rahmallohni yo'nalishlari, ya'ni salaf solih aqidasi ko'rinishidagi yo'nalish. Mana bu Istanbulda Shom diyorlarida ham tarqagandi, Muhammad ibn Xobdan avval. Undan keyin Mustafa al-Ustuvoniydan keyin Sheyx Muhammad al-Voniy al-Hanafiy degani keldi. Bu kishi ham Hanafiy olimlardan, islohotchilaridan, aqidada salafiy, ya'ni salaf solihlarga ergashgan aqidada. Ya'ni Maturidiy, Ash'ari, Sufiy emas. Bu kishi ham islohiy harakatni boshqardilar Ustuvoniydan keyin. 1095 hijriy yilda tug'ilgan, yani vafot etgan deyaptikan, vafot etgan. Bu kishi ham Muhammad 4-chini yonidagi voizlardan, ya'ni shu xalifani yonida yurib, unga nasihat qilib yuradigan ulamolardan edi. Va xalifani o'shanda bir vaziri bor edi. Vazir xalifani yonidagi vazir Ahmad Kubriliy degani. O'sha vazirga ta'sir o'tkaz oldi bu kishi. Vazirni o'zining aqidasiga yurgiz oldi, ya'ni. Va keyin vazir bilan birgalikda ko'p bidat xurofotlar, ba'zi sufilar qiladigan munkarlarni yo'q qildi. Ya'ni haligi qabrlarga sig'inish, raqslar. O'sha vazir, ya'ni Ahmad Pashsho Kubriliy degani, aslida Kubriliy bu o'sha Usmoniylardagi vazirlarda bir sulolasi. Hali tafsilotini o'tamiz. Mana shu Ahmad Pashsho degani o'sha vazirlardan biri. Usmoniylik xalifalarida eng katta islohot qilgan vazirlardan. Diniy tomondan islohotlar qilgan. Mana Muhibbi Xulosatul Asar kitobida aytadi, bu Ahmad Pashsho ibn Muhammad Pashsho Vazirul Azam, eng katta vazirlardan Usmoniylik xilofatida. Al-Kubriliy, ularning laqabi Kubriliy. Endi turkiy istilohlardan olingan Kubri degan isloh bor-ku, yani o'shanaqangi narsaga nisbat berilgan. Asl kelib chiqishligi bular Almon diyorlaridan deyilgan. Konstantiniyada tavallud topgan Usmoniylik davlatini vazirlardan biri. Eng yiriklaridan. Bu buni zamonda saltanat quvvatlandi. Davlat faxrlandi, ya'ni yuksaldi demoqchi. Va u kishining asri Usmoniylar zamonidagi eng yaxshi asrlardan edi. Vazirlar ichida din ishini muhofaza qiladigan, shariatni qonunlarini tatbiq qiladigan mana shu vazirchalik kishi yo'q edi Usmoniylar vazirlaridan. Endi aytilyaptiki, ana shu vazirni kim shunaqa vazir qildi, unga ta'sir o'tkazib, mana yuqorida aytilgan olim Muhammad al-Voniy Hanafiy rahimahulloh. Keyin mana u kishi o'sha sufilarni xurofotlariga kurashdilar va ularni bidat xurofotlariga chek qo'ydi. Sheyx al-Voniy uning maslahatchisiga aylandi borib-borib. O'sha Ahmad Pashsho Kubriliyni. Ahmad Pashsho har qanday diniy sohada, davlat ishlarida Sheyx al-Voniydan maslahat so'rardi. Keyin bir kuni Ahmad Pashsho Sheyx al-Voniyga taklif qildi. Seni xalifa Sulton Muhammad 4-chi va uning volidasi bilan tanishtirib qo'yaman degan. Xalifani ham endi shu aqidaga o'tkazishyapti-da shu yo'nalishga. Muhammad 4-chi va uni onasi bilan. Haqiqatdan Alvoniyda uchrashtirildi xalifa Muhammad 4-chi va uni onasi bilan. Xalifaga ham uni onasiga ham bu yuqoridagi olim Muhammad Alvoniy rahimahulloh ma'qul keldi va xalifa undan o'zining xos shayxi bo'lishligini talab qildi. Yonida maslahatchi bo'lishligini, ya'ni. Ana shundan keyin Sheyx Muhammad Alvoniy rahimahullohga katta nufuz tegdi Istanbulda, ya'ni xalifani yonida yurib, unga maslahatchi bo'ladigan darajaga yetdi. Qaror o'sha kishidan chiqardi. Ya'ni xalifa qarorlarni Muhammad Alvoniydan so'rardi. U Muhammad Alvoniy Muhammad al-Vahobni o'zi. Faqat o'sha Istanbuldagi Muhammad al-Vahob bo'lgan. Aqidada, yo'nalishda faqat mazhabi Hanafiy, Muhammad al-Vahobniki Hambali. Endi uni zarari yo'q. Aqida butib bo'lsa bo'ldi. Hatto shu darajada sulton yaxshi ko'rdi uni, uni o'zini manziliga ziyoratiga borardi sulton. Va sultonning shu volidasi jomisi bor edi, ya'ni qurgan bir masjidi, madrasasi.
o'sha yerda xutba qilardi Muhammad Alvoniy rahmatulloh. Hozirgi o'sha Istanbul hududlarida. U kishi keyin mana shu minbardan odamlarni bidat xurofotlarni tark qilishga chaqirdi va sof islomga qaytishga chaqirdi. Yana u kishi mana qilgan islohotlarda o'sha darvishlarning raqslarini man qildi. Doira qilib aylanib mana sufilar zikr qiladi-ku raqs uchun. Ana shunaqa narsalarni taqiqladi. Buni aytilishligining sababi hozir o'sha sufilar aytadiki, Usmoniylar davlatida ana shu minglab yildan beri go'yo amal qilib kelinganmish ana shu bidatlarga. Shuning uchun u bidat emasmish, uni qayerdan chiqqan bitta Muhammad Ahobgina inkor qilganmish. Shu narsaga raddiya qilib o'qiyapmiz hozir mana shu narsani. Uni Muhammad Ahobdan avval sultonlarning yonida yuradigan ulamolar mana inkor qilgan. Usmoniylarni o'zlarini sultonlar yaxshi ko'rgan Hanafi ulamolar. Bu ishlarni bidat deyishgan, darvishlarni raqsini halqa qilib aylanishliklarini. Keyin yuqoridagi vazir vafot etgandan keyin uning o'g'li Fozil Ahmad ibn Muhammad Poshsho vazir bo'lgan. Unga ham ta'sir o'tkazgan mana shu olim Muhammad Alvoniy Hanafi rahmatulloh. U ham otasining yo'nalishida davlatni boshqargan u vazir ham. Keyin Muhammad Sheyx Muhammad Alvoniy rahmatulloh Istanbulda qaror topdilar. Ilm safarlaridagi uzoq safarlardan keyin va Jomi Sulton Salimni da'vatiga markaz qilib oldilar. Sulton Salimni masjidini ya'ni yoki madrasasini. Ana o'sha joyda va'z qilardilar. Va vazir Fozil Ahmad Ko'prili bilan aloqalari juda ham quvvatli edi. U vazir yuqoridagi o'tgan Ko'prilining o'g'li. Ya'ni o'sha oilani sulolasida u ham Ko'prililar oilasi. 1071-yilda vazirlikka o'tirgandi. Shunday qilib mana Alvoniy rahmatulloh Muhammad 4-chini ishonchini ham qozondilar. Va u kishini bosh imom va sultonning voizi va sultonning o'g'lini ham voizi qilib qo'yildi. Va u kishiga Shayxul Ohil, Shayxul Sulton mansablari topshirildi. Keyin ana shu siyosiy nufuzi sababidan yuqoridagi Alvoniy rahmatulloh sultonni qanoatlantirdilar, sufilarni raqs va shunga o'xshagan xurofotlarga chek qo'yish zarur degan masalani sultonga uqtirdi. Va qabrlarni ziyorat qilib, qabrlarga sig'inish masalasiga, avliyolarning qabrlariga shunga chek qo'yish kerak degan narsani sultonga uqtirdi. Haqiqatdan keyin 1079-yilda sulton bu narsaga yordam berdi Alvoniy rahmatullohga va Bektoshiylar, Alaviylarga tobi bo'lgan mazorlarni buzib tashlashga buyurdi. Mana qarang. Hozir aytayapmizki, sufilar alamidan Muhammad Ahobni yomonlaydi. Ana shu qildi, qabrlarni buzishdi deydi avliyolarning qabrini. Mana undan avval sultonning yonida yurib, ulamolar bo'lishdi Istanbuldan boshlagan Muhammad Ahobdan avval. Bektoshiylarni, Alaviylarni o'shalarga tobi bo'lgan mazorlarni shirkxonalarni ya'ni buzdirtirdi sultonga. Keyin 1082-yilda Ahmad Ko'prili, haligi Usmoniylardagi vazir, Sheyx Muhaddis sheyxlardan, Salaf Solih aqidasidagi sheyxlardan bu kishi ham, Mag'ribdagi Sheyx Muhammad ibn Sulayman ar-Rudani bilan aloqa o'rnatdi. Avval sufilarni Shoziliya tariqatida ularda o'z aloqasi bor edi. Keyin mana shu yuqoridagi vazir Ahmad Ko'prili bilan yuqoridagi o'sha olim Muhammad ibn Sulayman ar-Rudani ikkalasi aloqa o'rnatdi. Keyin Makkada va Madinadagi vaqf ishlarini o'shanga topshiradi vazir xullas. Yuqoridagi Rudani rahmatullohga. U kishi borib Makka Madinada aynan ana shu aqidani tarqatadi yana. Imtiyom rahmatullohni aqidasini. Shu bilan Makka Madinaga mana shu aqida tarqab Najd o'lkalariga bu Muhammad ibn Ahobni kelib chiqishligiga sabab bo'ladi. Demak, Muhammad ibn Ahobni turklarni o'zi chiqargan qarang. Ha, o'sha bosh vazir turklardagi Fozil Ahmad Ko'prili degan podsho bir olimni jo'natyapti, Ibn Taymiy rahmatulloh yo'nalishidagi. Ana shu olim Makka Madinaga borib, vaqf ishlariga bosh bo'lib, shu aqidani tarqatgan o'sha yerda. Ana Muhibbi Xulosatul Asar kitobida o'sha mag'riblik olim haqida aytadi. U kishi Rumga bordi, Rumdan maqsad hozirgi Istanbul yani. O'sha yerda vazir yuqoridagi Ahmad Poshsho Ko'prili oldida bir maqomga erishdi, ya'ni yaxshi ko'rdi vazirni. Va bir yilga yaqin o'sha yerda turdi, keyin Makka-i Musharrafaga qaytdi, buyuklanib. Ya'ni tantanalar bilan Makka-ga jo'natishgan kishini.
katta riyosat deydi u kishiga, boshqaruv. Va haromayn ishlarini boshqarish u kishiga topshirilindi. Hatto oxiri borib u kishi sharifi Makkaga aylandi, Makkaning eng sharafli kishisiga. Hamma ishlarda Makkada, Madinada u kishining rayidan kelib chiqib ish qilinardi. Ommani ishi ham, xosni ishi ham u kishiga topshirilgan to o'sha Usmoniylardagi hali Ahmad Pasha ko'prili vafot etganiga qadar Makka Madinada u kishining nomidan mana shu kishi boshqardi diniy ishlarni. Ana o'shanda aytdik, mana Umtaym rahmulloh yo'nalishidagi da'vat o'sha sufilikki kurash Makka Madinada tarqadi. Keyin 1095-yilda Shayx Muhammad Alvoniy vafot etdi. Bu birinchi shayx yuqoridagi. Rudan emas bu. U kishining islohiy harakatlari Istanbuldan Shom diyorlariga, Hijoz diyorlariga mana shunday qilib ko'chdi keyin. Ya'ni u kishi Ahmad Poshoga ta'sir qildi, Ahmad Pasho keyin Makkaga shu aqidadagi olimlarni jo'natdi, shu bilan Shom va Hijoz yerlariga ko'chdi bu da'vat. Hijoz yeri deb qayerda aytiladi? Saudiyani Qizil dengiz bo'yi mintaqalarini Hijoz yeri deyiladi. To Yaman diyoriga qadar bo'lgan mintaqalar. Unchiga hozirgi Makka, Madina, Jadda, Jidda va mana shunga o'xshagan hamma dengiz bo'yi mintaqalari Saudiyani g'arbiy tomoni, ya'ni ana shular kiradi. Ayni shu Muhammad Ohob kelib chiqqan joylar, ya'ni. Ana shu paytlarda keyin sultonni amri bilan xosatan hamma bidat xurofotlarga taqiq qo'yildi. Qabrlarga sig'inish, doira qilib raqs tushish. Ana shu narsa keyin shu mintaqalarda Muhammad Hayot As-Sindi rahmuhullohni Hijozda kelib chiqishligiga sabab bo'ldi. Bu kim? Bu Muhammad Ohobni shayxi. Muhammad Hayot As-Sindi rahmuhulloh. Asli kelib chiqishligi Sind, ya'ni Pokiston, Hindiston o'lkalaridan. Lekin Makka Madinaga kelib yashab qolib ketgan. Shu kishi yuqoridagi Ahmad Pasha jo'natgan olimlardan ta'sirlandi, Rudoniy va Alvoniy rahmuhullohlarning da'vatidan. Keyin bundan Muhammad ibn Ohob kelib chiqdi Najd o'lkasidan. Bu osmondan tushmagan Muhammad Ohob mana. Mana shu Usmoniylarning o'zlarini islohotlaridan kelib chiqqan. Lekin bunga endi tabiiyki o'sha Istanbuldagi hali sufilar kuyib ketib qarab o'tirmagan bu narsaga ular. Shuning uchun ham keyinchalik ular sultonlarni o'zini aqidasiga o'tkazishga harakat qilgan. Ana shundan keyin Muhammad Ohobni yomon ko'rish boshlangan Usmoniylar bilan bular o'rtasida, mana o'tamiz tafsilotini hali. Keyin ana shu Qozizoda rahmuhullohning harakatlari Misrga ham ko'chdi. Misrlik tarixchi Jabrtiy rahmuhulloh aytadilar, 1123 Hijr yildagi Ramazondagi bir hodisalarni zikr qilib, Misrga Istanbuldan bir da'vatchi keldi dedilar. Mana qarang. Muhammad ibn Ohob tomonidan kelmayapti da'vatchi. Istanbuldan kelyapti da'vatchi Misrga. U aynan ana shu Muhammad ibn Ohob aqidasida bo'lgan, ya'ni Umtaym rahmuhulloh yo'nalishida. Odamlarga Jomiul Mayyatda, ya'ni o'sha masjidda dars bera boshladi. Uni oldida odamlar juda ham ko'payib ketdi. Masjid izdihomga to'lib ketdi. Aksari turklar edi mana. Turklar hammasi hali raqs tushib, nima qilib yuradigan, qabrga sig'inib yuradigan sufilar bo'lmagan. Ana shu Umtaym rahmuhulloh aqidasida aksari o'shalar turklar edi deyapti, Istanbuldan kelgan. Keyin va'zdan keyin bu odam Istanbuldan kelgan da'vatchi Misr ahli avliyolarni qabrlarda qilayotgan munkarlarni gapirib ketdi. Sham yoqish, qabrlarga qandil osish, avliyolar qabrlariga qabrlar atabasini upish, ya'ni qabrlardagi tuprog'ini. Va bu narsalarni odamlarga tark qilishlik vojib dedi. Valil amirlar mana shu narsaga harakat qilsin deb buyruq berdi. O'sha Istanbuldan kelgan da'vatchi. Va Sharoniyni so'zlarini zikr qildi, bu sufilarni nimalaridan, da'vatchilaridan. O'sha Sharoniy o'zining Tabaqot kitobida aytgan nima emish, ba'zi avliyolar Lavhul Mahfuzga qaraganimish. Ya'ni Lavhul Mahfuzni ko'rganimish avliyolar. Deb hali sufilikni yomonlayapti, xullas shu Istanbuldan kelgan turk olimlar, ya'ni. Bu narsa nojoizki axir, payg'ambarlarga ham avliyolar tursin, payg'ambarlarga ham nasib qilmagan-ku bu narsa. Lavhul Mahfuzga qarash. Deb sufilardan shunaqangi munkarlarini gapirdi. Va takiyalarni buzishlikni gapirdi, ya'ni hali maqbaralarni. Va keyin fuqarolar Bobu Zuvaylada Ramazon kechalarida turishligini gapirdi. Ya'ni bu ham o'sha sufilarni maqbaralardagi rasm rusumlaridan. Shularni hammasini xullas munkarlarni inkor qildi. Keyin ana shu da'vatchining da'vati ta'siridan odamlar
qilichlar bilan va kaltaklar bilan sufilarni o'sha shirk xonasi oldida turadigan bo'ldi. Ya'ni kim agar kelib qabrlarga sig'inaman, shunaqangi avliyolarning maqbarasiga borib sajda qilaman, duo qilaman desa, haligilarni haydashgan sufilarni. Buni hammasini hozir o'sha Istanbuldan kelgan olim qilyapti. Keyin odamlar Azhardagi olimlarni oldiga borishdi. Ya'ni endi bu yangi bir yangilik bo'ldi-da Misrda. Avliyolar qabrlarga taqiq qo'yish. Keyin Misrdagi o'sha Azhardagi olimlardan so'rashyapti endi odamlar. To'g'rimi endi shunday qilishlik deb. Va o'shanda Misrdagi Azhardagi olimlar fatvo yozib berdilar. Shayx Ahmad Nafravoy degani va Shayx Ahmad Al-Xolifi degani aytdiki, ular avliyolarning karomati o'lganligi bilan uzilmaydi dedi. Sufi bo'lganda endi bular ma'qullayapti sufligini. Va avliyolar Lavhul Mahfuzga qaraganligini ham inkor qilish joiz emas dedi. Va hokim buni to'xtatish kerak deb sufilar hokimlarga endi gijgijlay boshladi. Yangi mana aqidani olib kelganlarni yo'qotish kerakligida. Xuddi hozirgidek ishlar bilan qarang. Sufilar o'zimizdagi qarasangiz ana shunaqangi quburiylar buni siyosiylashtiradi o'zining yo'nalishini. Va keyin mana shu haqiqiy sog'lom aqidadagi odamlarni davlatga xatarlik odam qilib ko'rsatadi. Shu bilan keyin davlat tushunmaydi, ularga urushni boshlaydi. Qadimdan xuddi shunday qilyapti mana bular, sufilar. Ularda endi Azharda olimlik, boshqa mansablar bor. Shu uchun hokimlarga aytishyapti, mana Istanbuldan kelgan bu da'vatchini to'xtatish kerak deyapti. Odamlar bu fatvolarni Azharda shayxlardan olishdi-da, hali Istanbuldan kelgan voizga berishdi. Mana sen noto'g'ri yo'lda ekansan. Avliyolarning karomatlarini inkor qilyapsan deb. U voiz bu maktubni o'qigandan keyin g'azabi chiqdi. Va aytdiki, yonidagi uni eshitib turgan odamlarga: "Ey odamlar, sizlarda shaharilardagi, ya'ni Misrdagi, Azhardagi olimlar men sizlarga aytayotgan gaplarimni xilofini fatvo beryapti ekan sizlarga. Men ular bilan gaplashishni istayman va shu masala ustida bahs qilishni istayman. Askarlarning qozisini majlisida." Ya'ni haqiqiy haligi qozi, davlat tomonidan qo'yilgan qozini majlisida bahs qilamiz o'sha sufilar bilan deyapti, ya'ni sizlardan kim menga shu narsada yordam beradi, yonida turib beradi degandi. Masjiddagi butun olomon hammasi aytdiki, biz siz bilanmiz, yoningizda ajralmaymiz dedi. Demak, mana Misrda ana shu Ibn Taymiyya rahmatulloh yo'nalishidagi aslida haqiqiy ahli sunna yo'nalishi bu, ya'ni shu aqidani tarqatib qo'ygandi o'zi bu odam. Butun xaloyiq jomidagi bu kishining yonida turishlikni va'da berdi. Keyin omma u kishining atrofida to'dalandi. Bular mingtadan ziyod odam edi masjidda. Ular Qohirani yo'nalishidan yo'lga chiqdilar. Qozini uyiga bordilar asrga yaqin. Qozi mingta odam uni atrofida uyda to'dalanganligini ko'rib, bu qo'rqib ketdi, ya'ni ularning maqsadi nimaligini so'radi. Ular qoziga hali azhariylar bergan fatvoni taqdim qilishdi. Qozi aytsin, to'g'rimi shu gap? Ya'ni avliyolar Lavhul Mahfuzni ko'rganmi? Va qabrga sig'inish kerakmi ularni, ya'ni? Va o'sha muftilarni chaqirib kelishlikda ular bilan bahs qilishlikni talab qildi. Qozi aytdiki, avval sen mana olomonni haydavor, olomonni tarqatib yubor dedi. So'ngra biz sen aytgan o'sha olimlarni olib kelamiz va ularning da'volarini ham sizlarning ham da'volaringni ham eshitamiz dedi. Odamlar aytdiki, xo'p, avval sen bu fatvoga nima deyishingni ayt dedi qoziga. Sen o'zingning aqidangni ayt deyishyapti. Qozi tan oldi. Botil bu fatvo dedi. Sufilarning fatvolari, ya'ni. Keyin odamlar qozidan, unda sen ana shuni botilligini yozib ber bizga deyishdi. Qozi bahona qildi. Endi vaqti yo'q hozir. Guvohlar ketib bo'ldi, ya'ni ish vaqti tugigan, tarjimon chiqib ketdi deb odamlar, ya'ni qozi odamlarga bahona qilyapti. Endi chunki qozilarga haligi Azhardagi sufilar ta'siri bo'lganda, shuning uchun ham ulardan qo'rqyapti qozi. Yozib berishdan bosh tortyapti. Keyin odamlar qozini ushlab urdilar. Yozib berasan deb. Va qozi keyin o'zini harimi bilan himoyalanib qochib ketdi. Ya'ni haligi xotinlarning oldiga kirib, cho'rlarni oldiga o'shanda qutulib qoldi qozi odamlardan. Odamlar endi baribir musulmon ayollarga bosib kira olmaganda. Keyin qozining noibi odamlarni tinchlantirish uchun o'sha yuqoridagi sufilarni fatvolari botilligini hujjat qilib yozib berdi. Keyin odamlar sulaso kuni, ya'ni seshanba kuni yana o'sha muayyat jamiyatida jamlandilar. Odatdagidek yuqoridagi va'zda, ya'ni voizdan mavoiza eshitishlik uchun. Lekin voiz kimadi? Shu sulaso kuni dars bo'lish kerak edi, voiz kimadi. Keyin ular odamlar surishtira boshladi, nima bo'ldi voizga, qayerga ketdi, nimaga kimadi. Ba'zilar aytdiki, ha, demak sufilarning buyrug'i bilan
haligi qozi uni vaz qilishdan man qilib qo'ygan, Istanbuldan kelgan voizdi, shuning uchun ham darsga kelolmadi deyishdi. Shunda odamlardan bir kishi undan turib aytdiki, ey odamlar, kim haqqa yordam berishni istasa men bilan tursin dedi. Butun olomon jomidagi minglagan kishi u bilan turdilar va qozini majlisiga borishdi yana. Qozi ularni ko'rgandan keyin va o'sha mahkamadagi odamlar to'danganini ko'rgandan keyin ulardan qo'rqib aqli uchib ketdi qozini. Yana meni urgan keldi deb o'ylaganda qozi. Va mahkamadagi shohidlar ham, ya'ni o'sha ishlaydigan odamlar ham qochib ketdilar hammasi. Mahkamada faqatgina qozi qoldi. Olomon qozini oldiga kirdi va shayximiz qayerda deyishdi. Qozi men bilmayman dedi. Odam aytdiki, tur biz bilan unda divonga bor va bashaga shu masalada gapiramiz. Bashadan maqsad podsho, ya'ni o'sha turklar tomonidan qo'yilgan podsho. Va undan bizni husumimizni hozir qilishini so'raymiz, ya'ni agar sufilarni hozir qilsin, gaplashamiz degan. Va ular chunki shayximizni qatliga fatvo berdi. Adashgan debdi. Va ular bilan shu masalada bahs qilamiz dedi. Agar ular o'z da'volarini isbot qilish olsa, bizni qo'limizdan qutulib qolishadi. Aks holda ularni o'ldiramiz degan. Qozi majbur ular bilan yo'lga chiqdi. Odamlar qozining ortidan ergashib divonga bordilar va podshoni so'rashdi. Podsho ulardan so'radi, nimaga keldinglar bu bunaqa bemahalda deb. Aytdiki, qozi mana ularga qara, ular butun divonni to'ldirib yubordi, ya'ni haligi qozixonani minglagan odam bo'lib bosib kelib va o'sha sufilar bilan bahs qilishni so'rashyapti dedi. Va tarjimonni urganligini, qozini urganligini qozi gapirib berdi podshoga. Va undan majburan odamlar hujjat olganligini gapirib berdi. Podsho keyin amirlar va valiylarga odam jo'natdi. Inkishoriyalar, ya'ni turk askarlarining laqabi bu inkishoriyalar degan. Va ulardan maqsadini so'rashdi yuqoridagi olomondan. Olomon odamlar aytdiki, ular biz Nafroviyni va Xalifini hozir qilishni istaymiz dedi. Ya'ni hali sufilarni, shayxlarni bizni shayximiz bilan bahs qilsin, fatvo bergan narsalar dedi. Podsho keyin shu narsada xitob maktub yozib berdi ularning murodiga ko'ra. Va ular Muayyad jomisiga qaytib keldilar. Va keyin voizni yana qaytarib olib kelishdi. Xullas shunday qilib ozod qilib va uni yana kursiga o'tkazishdi. Odamlarga yana mavize qilib nasihat qilishlikda davom etdi. Xullas mana shu narsa bu voqea hozir dalilki shu bilan voiz yana va'zda davom etgan. Sufilar unga hech narsa qila olmadi alhamdulillah. Nima bo'lganda ham mana bu shu Muhammad Oxob olib chiqqan yo'nalish u kishidan avval Misrda Istanbuldan kelgan voiz orqali bo'lganligiga dalil. Va odamlar tomonidan qabulga ham erishgan bu narsa. Faqat yana aytamiz, mana bular o'sha askariy suratdan Usmoniylar bilan urushmadi xolos. Shuning uchun ham unaqangi mashhur bo'lmagan bo'lardi voqealarni. Ammo Muhammad Xobda ishi bo'lsa, bu o'sha Saud podshohlariga qo'shildi. Keyinchalik esa Saud podshohlari Usmoniylarga urushadi. Shuning uchun yomonotlik bo'lib qolgan Muhammad Xob. Hozir aytadilarki, mana o'sha Jabartini tarixdan zikr qilib, mana shu voqea dalilki, bu voqea hozir qachon bo'ldi? Hijoz diyorida yuqoridagi Muhammad Xobning ustozi Sindi rahimahulloh va keyin Najd diyorida undan keyin Muhammad Abduxob chiqib shu da'vatni boshlashidan bor yo'g'i 20 yil avval bo'lgan voqealar bu. Ya'ni o'sha qabrlarni buzish, sufilarni sig'inadigan maqbaralarini o'liklarni g'ulu ketishdan qaytarish, Muhammad Abduxob chiqib shu narsani da'vat qilishdan 20 yil avval Istanbuldan kelgan da'vatchilar Misrda xuddi shu narsani boshlagan bo'lgan. Biz shuning uchun doim aytamiz, mana bu da'vat yo'li xuddiki haligi kranga o'xshaydi. Odamlar bunday qarab krandan suv tushyapti deb o'ylaydi, aslida undan avval qancha narsa kranga suv yetkazib beryapti. Muhammad Xob xuddi shunday, bu kran xolos Muhammad Xob, ya'ni undan chiqqan o'sha narsa natija, lekin undan avval qancha shayxlar bu yo'lni boshlab ketgan Muhammad Xobdan avval.